Dada, qayerga ketyapmiz? Katta yigit bo'lib qolding, hunar o'rganishing kerak. Ustaga shogird tushasan, yur. Mana sizga o'g'iltoy shogirdlikka olib keldim. Yaxshi mashina ustasi qilib tayyorlab berasiz menga. Go'shti sizga, suyagi bizga. Dada, men tashlab ketasizmi? Ha, tashlab ketaman. Dada, iltimos, tashlab ketmang, olib keting, kechqurunlar o'zim seyishga chiqaman. Yur. Qolmayman. Novvoy bo'lasan. Novvoy hech qachon och qolmaydi. Novvoyning qo'li gul bo'lur. Baring. Bor, bor, tez o'rgangin. Yaxshilab o'rgating unga. Mana nonlarni yopdim, qarab tur, pishgandan keyin o'zi olasan. Birak ketdim. Mana sizga shogird olib keldim. Go'shti sizniki, suyagi bizniki. Degan gaplarni unutgan holatda qassoblikni yaxshi o'rgatasiz. Qondan qo'rqmaysanmi? Men chuvini o'ldirganman. Bir urganman, puf etib, anavisi qoni chiqib ketgan. Bo'pti, go'shtlarni sotib bo'lmasa. Go'shtlar qani? Sotib yubordim, zo'r ish qilibmanmi? 20 ming ham. Ketaveraymi? Dadam, men o'zimga zo'r kasb topdim. Bu yoqqa kelgin, hozir tikaman. Ay, og'riydi-ku. Hey,